Mana bu joyda ko'rib qo'yilgan mana shu haykallar nima uchun qo'yilgan? Bu Polsha Moskvani bosib olgan paytda bular qo'zg'alon qilib, xalq politsiyasi, xalq birgalikda mana shu shaxslar keyinchalik bu yerda ozod qilishgan. Buni orqasidagi ibodatxona, xram bu Sobir Pokrova na Rvu. Xram Vasiliy Blajenova. Vasiliy, Aziz Vasiliy degan bir avliyosini nomiga qo'yilgan. 1555-61-yillarda qurilgan. Buni hozir ichini ko'ramiz. Mana qubbalari nechta, qanaqa, qaysi tepadan shakli. İçini hozir borib ko'ramiz. Ketdik. Turistlar juda ko'p. Qizil maydonni ro'parasida turibdi bu joy. $400 yildan oshgan, 500 yilga yaqin vaqt bo'lgan qurilganiga. Так, ну что, пойдем? Joyi ekan adashib keldik. Bu tarafdan kirish. Rossiyaga keldik, 600 tanga rublga